Hozirda стойка da jang Yaxshi davom round etyapti. Yaxshi. kick. Oh, o'tkaza oldi. Navbatdagisi high kick. Oh, orqasidan qo'shib yubordi o'ng qo'ldan. Aylanma. Navbatdagi aylanma zarba. Kilogramm vazn toifasida, oh, o'tkazib yubordi. Middle kick, Aylanma zarba. Round kick. Jang sur'ati oshib boryapti. Oh, yaxshi tutib oldi. Kapasi chiqib ketmadimi? Yo'q, menimcha. Ajoyib. Zarbalar. Jang parterga ko'chdi. Ketma-ket zarbalar. Oyoqqa tura oladimi Machado? Hozircha yo'q. Ah, Passiv davom himoyaga etyapti o'tib ketyapti. Yoqubov. Lekin turib olishga ham harakat qilyapti Machado. Ah. Yana bir tizza zarbasi ko'ramizmi? Yo'q. Mana bunda. Oh, Qanday ajoyib zarba! Davom etadi bosim. Referi aralashadi, menimcha aralashadi. Ha, do'stlar, Bo'ldi. ha, do'stlar. Bo'ldi. Muhammedbek Yoqubov texnik nokaut, ajoyib g'alaba.